Sababini qidirishmagan, nega men terpilaman? Xafa bo'lgan ayoldan qo'rq deyshadi-ku. Bo'ldi, u ayolning ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Biz aytishligimiz mumkin, qayerdan menda bu? Qayerdan menda mana shu aktivatsiya bor? Travma orqali, bo'l orqali, yoki og'riq orqali, xiyonat orqali nega menda men qila olmay yoqiladi? Bu rodovoy kod. Bu irsiy kod. Bizda ayollar qachon o'zini harakatga tushirishgan? Aynan razrusheniyadan keyin. Ungacha sabr qilib yurishgan, chidashgan, ko'nikishgan, nima bo'lsa xo'p bo'ladi deyishgan, xafa bo'lsa ham xo'p bo'ladi, boshqa bo'lsa ham xo'p bo'ladi. Lekin bir kun emas, bir kun bundan charchashgan. Sababini qidirishmagan, nega men terpilaman, nega men ko'nikaman, nega xiyonat qilishsa ham, azob berishsa ham ko'nikaman deyishmagan. Prosta hayot shunaqa ekan. Ayol kishining qismati shunaqa ekan. Ayol shunaqa yaralgan ekan. Ayol bunaqa yaralgan emas, o'rtoqlar. Ishoninglar, ayollar bunaqa yaralgan emas. Ayollar biz o'zimiz bugun obessenivать qilyapmiz. O'zimiz bugun qadrsiz qilyapmiz. Ayolni qul deb ko'rishadi. Ayolni past tabaqa deb ko'rishadi. Ayolni bekitib qo'yishlik kerak. Eshik tagiga chiqmaslik kerak, rivojlanishlik kerak emas. Nega? To'g'ri, biz aytishligimiz mumkin. Erkaklar shunaqa qilyapti. To'g'ri, erkaklar bizga qanaqa munosabat qilyapti? Biz o'zimizga qanday munosabatda bo'lsak,